toshkentlik nodirbek jahonning ikkinchi eng yosh grassmeysteri bo'ldi o'zbekistonlik nodirbek abdusattorov jahon shaxmat tarixida eng yosh ikkinchi grassmeyster bo'ldi olti yoshida o'zbekiston chempioniga aylangan o'n uch yoshligi nodirbek rossiyalik va hindistonlik yigirma to'rt va o'ttiz ikki yoshli grassmeyterlar ustidan sankt peterburgda o'tgan xalqaro shaxmat turnirida g'alaba qozonib grasmeyster maqomiga ega bo'ldi jahonning eng yosh birinchi grassmeysteri maqomini shu kungacha rossiyalik yigirma yetti yoshli sergey karyakin saqlab qolmoqda tafsilotlar bilan aziz nur ches nuqta com nashrining o'ttiz birinchi oktabr kuni ma'lum qilishicha nodirbek abdusattorov yigirma to'qqizinchi oktyabrda sankt peterburgda yakunlangan chigorin memoriali xalqaro shaxmat turnirida hindistonlik yigirma to'rt yoshli graysmeyster panayapan setxuraman va rossiyalik yigirma yetti yoshli graysmeyster yevgeniy levinni mot qildi rossiyalik xalqaro darajadagi grasmeysterlar o'ttiz ikki yoshli artyom timofeyev va yevgeniy alekseyev bilan durang natija ko'rsatdi musobaqa natijasida o'n uch yosh bir oy o'n bir kunlik abdusattorov ehtimoliy to'qqiz ochkodan olti yarim achko to'plab jahondagi eng yosh ikkinchi grasmster maqomiga ega bo'ldi jahondagi eng yosh birinchi grasmster maqomini bugungi kunda yigirma yetti yoshga to'lgan rossiyalik sergey karyakin o'n ikki yosh yetti oyligida qo'lga kiritgan mazkur voqea ginnes rekordlar kitobiga qayd etilgan jahondagi eng yosh grassmeysterlar ro'yxatida nodirbek abdusattorovgacha ikkinchi pog'onani hozirgi kunda yigirma to'rt yoshda bo'lgan hindistonlik parimarjan negi egallab turgan edi u o'n uch yosh to'rt oy yigirma ikki kunligida graysmester bo'lgan nodirbek uning rekordini yangilagani ortidan parimarjan negi ro'yxatning uchinchi pog'onasiga tushib qoldi jahondagi eng yosh grossmeysterlar ro'yxatiga jami 29 odamning ismi kiritilgan nodirbek abdusattorov bu ro'yxatdan o'rin olgan birinchi o'zbekistonlik bo'ldi 1 noyabr kuni prezident shavkat mirziyoyev yosh shaxmatchiga macbook pro noutbugini sovg'a qilgan edi ozodlik radiosi 1 martda nodirbek abdusattorov to'g'risida 2012 yilning 20 noyabrida xabar bergan edi o'shanda 8 yoshda bo'lgan nodirbek sloveniyaning maribor shahrida shaxmat bo'yicha o'tkazilgan bolalar va o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatida 8 yoshgacha bo'lgan shaxmatchilar orasida jahon chempioni bo'lgani bildirilgan nodirbek 5 yoshida toshkent shahar chempionligini qo'lga kiritgan 6 yoshida esa o'zbekiston chempioniga aylangan